Bu arayı bozun. Hop. Nima gap, hamma sportchilar urush yuribdi. Men urush uchun borgan ham yo'q edim. Men o'sha taklif qilishganiga borib, mana shu yoshlarni fikriga nima deysiz degan savolga javob berish uchun My Five telekanalida o'sha Abrahom Marshovsga bordim. Maqsadim birovni dilini ortish, yo birovni ko'nglini ortish bunaqa. Hammani xafa qilish tudasida maqsad dedi. Xudo xolasa jitcha vaqt soat o'tib, men hammasini tushunib olasizlar. Menga vizit tashlagandan keyin men sira farqiga telefon qildim, aka, nima bo'lyapti, nima desam, uka sen bilan jang qilishni xolayapti. Ha, bo'ldi, aka, jang qilish kerak bo'lsa, olib keling zaliga, men bilan katta arenalarda urushish kerak emas, u bola TikToker. Men trenajning zalimda bo'laman. Olib kelsangiz birga trenovkada sparring tushib, chiroyli qilib bo'y tushishni ko'rsatamiz, aka. Ortiqcha gap so'z gapirgan ham yo'q, eshitmadingami? Keyin menga juda ko'pchilik podelitsa qildi videosini. Keyin video obrashenie qildim. Xullas, zo'rta va o'sha arenasida tomosha qilib o'tiribman. Xotinlar bilan vala-vala, un bilan vala-vala, bun bilan vala-vala tudasida bo'lib turdi, eshitib o'tirdim. Bo'g'ilib. Xotinlar bilan gap o'ynashib, boshqa qilib yurishibdi. O'sha Odilxon boshqa tudasida bilmayman. Men ona narsa ko'tara olmayman. Keyin ikkita uchta gaplar bo'ldi, lekin unga ham indamadim. Mayli dedim, bizi qilaversin dedim. Arqa tarafga o'tdim. Uka baqa qarang dedim. Sansirib gapirganim yo'q. Ukajon, sizni maqsadingiz jangmi yo PR-mi dedim. Agar PR bo'lsa, davay PR-ni qilavering uka, men PR-ga yomonligim yo'q. Farruh aka o'rtada bo'lganmi o'sha intervyuda dedim. Ha, dedi, hozir olib kelaman. Farruh aka olib keldim yo'q. So'radim, lishni gap bo'lgan yo'qmi o'rta arqamda dedim. Yo'q, lishni gap bo'lgan yo'q, tudasida hamma narsa chotki bo'lgan dedi. Bo'ldi, gap so'z yo'q desam, mas bilan qachondir jang qilaman baribir deyapti. Bespanetga senga kecha prima efirda video obrashenie gapirdim. Ukajon, hammamiz bir bo'lib o'zbek bo'lib, hammamiz bir bo'lib chiqib urayli o'sha chet eldagilar dedim. Mayli. Paniyatga yaxshi rivojlanmaganiga yana shunga yarasha javobini oldi. Men libboy joyda to'g'riman. Kim qanaqa savol bersa, to'g'ri javobni oladi. Vaqt ko'rsatadi xudo xolasa. Mana shu bitta sababi, bitta narsa borki, shunaqa TikTokda chiqib, unga PR qilib, bunga PR qilib tuda-suda qilib buyurishmaydi menga. Yurgani uchun juda yaqin. MMA'da anchalar turga ketib qolyapti, minusga ketib qolyapti. Unda sal haddini bilish kerak odam. Haddini jiddiy bo'lsa ham bilish kerak. Kelmayman dedi. Kim menga tashlagan video obrashenyasini qaysidir kanal qo'ydi, o'shani kommentariyasiga kirsam hamma u bilan la'natlayapti. Nima kerak bu odam o'ziga shuni aytadimi? Almash, ana ko'tib ol, ana kim o'tdi? Yo'q, yo'q. O, brat to'ldi go'r. Nima kerak bu odam o'ziga shunaqa narsani pozvolyat qilib, birovdan so'kish ishdi, klon deyishni ishdi, boshqa qilishni ishdi. Bilmayman, men aytdim, mo'mo qo'yilmaydi. Mayli, hamma o'zini bilib oladi xudo xolasa. U yosh bolalar bilan meni gaplashadigan gapim ham, qiladigan ishim ham yo'q. Qanaqa tushunsa o'zi uchun tushunib oladi. Men PR qilaman. Liboy bilan PR qilaman, lekin bunaqa grязный PR qilmayman, birovga vizit tashab, birov unaqa qilib, bunaqa qilib. Men o'zimga yarasha yo'nalishim bor. Hammani o'ziga yarasha yo'nalishi bor. 50 ta urushgan bayislar bor. Itam tanimaydi. Men urushgan bo'lsam 5-6 ta urushdim. To'g'risi. Men o'zimga yarasha qaniyatgan bor. Bespanetga bosman, xalqni oldiga chiqib olib, Zubayra ko'rishaman, unga ko'rishaman demayman. Hamma o'zini haddini bilsin, davolasin. Men ham boshqasi. Hammaga rahmat, kattakon, sog'-salomat bo'linglar. Jamoat joyida qilgan noto'g'ri ishim uchun, agar noto'g'ri ishim bo'lsa, hammalaringdan uzr so'rayman, sog'-salomat bo'linglar. Hammalaringni hurmat qilaman. O'zbekistonlik bo'lgan har bitta erkakni, har bitta ayolni hurmat qilaman.
Onaqa negativ ko'ralmaslardi bas. Hozir 15 kursda ham bu haqiqiy erkaklar. Haqiqiy ayollarimizni hurmat qilaman. Sog' bo'linglar. Endi men uyga ketdim.